Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Mana navbatdagi koselkalarimiz birma-bir tayyor bo'lmoqda. Shularni hozir sizlarga qisqacha bir video обзор qilib tushuntirib o'tamiz. Mana bu koselkamiz ikki dona tayyorlandi Tojikiston Respublikasiga. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Bu koselkamiz eniga 2 metr oladi. 2 metr joyda o'rib ketadi. Qaytishda yana 1.80 joyida o'rib keladi. Ikkalasini bir martaga to'plab press apparatga mo'ljallab beradi. Mana do'stlar, o'rish jarayonidan ham lavhalar bor. Xo'sh, buni komplektida mana qo'shimcha yangi kardallari bor. Tojikistonga tayyorlandi. Kimga shunaqa bedaveradigan koselkalarimiz qiziq bo'lsa, zakaz asosida tayyorlab beramiz. Mini traktorlarga, katta traktorlarga farqi yo'q. Xohlagan traktorlaringizga tayyorlab beramiz. Narxlari 15 million so'm. Mana katta traktorlarga 15 milliondan yasab beramiz. Zapas pichoqlar kerak bo'lsa, kelishilgan holatda zapas pichoqlarni ham qo'shib beramiz. Доставка xizmatlari ham bor albatta, u ham kelishilgan holatda. Kimga qiziq bo'lsa, mana shu telefon raqamlariga murojaat qilasizlar. 93 452 05 17. Manzilimiz Buxoro viloyati, Peshku tumani. Ekranda ham telefon raqamlarimizni joylab qo'yamiz. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilib ma'lumot olishlaringiz mumkin.